Salom do'stlar, sizlar bilan yana NST. Bugungi videoda bizlar Counter o'ynaymiz. Yana shu Counterga qaytib keldik. Do'stlar, bu safar man miltiqni emas, bu safar man король ni chaqirdim. Король, король, король. Qani, король ligicha qolarmikan, tekshirmoqchiman. Qotyapti lekin. Qayerdandir kelyapti. Man ham Counterda o'zimni zo'r deyolmayman, lekin bo'ladi. Do'stlar, like va obuna bosib qo'yinglar. Ko'rmasdan turib, ana kelyapti. Orqaga qaytib ketyapti. Man bekinib nima qilgim kelmayapti. Ot. Bekinamiz. Hosil ketyapti boru. Ot, ot. Xo'p, do'stlar, agar shu miltiq yoki Counter bilan, Counter deyman, qirol bilan yana shunaqa videolar ko'p tushirishimni xohlasanglar, shu videoni tagiga ko'p like yig'inglar. Necha mingta deyolmayman, ko'p bo'lsin, короче. Qalaysan, король? Король yutqizdi. Yo'q. Король yutqizdi. Король yengdim. Король bilan zombi ham o'ynab ko'rmoqchimiz, a. Kim tirik qolish, ani miltiq bilan o'ynaganga o'xshab. U menga shart qo'ydi. Birinchi bo'lib man aytganda o'ynaymiz dedi. Bo'pti, mayli dedim. Birga bir. Счёт nechigacha, король? Любой. Любой dedi. Любой. Sekin. Sekin. Asta sekinlik bilan shoshilmaymiz. Vaqt ko'p. Pul kam. Pul kam? Pul kam dedimmi? Ot, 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 ot. Перезагрузка, перезагрузка deyman-u. Qotyapti, qotyapti, qotyapti. Hozir keladi qayerdandir aylanib. Ot, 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 ot. Ana uni ichidan otyapti. Hozir chiqadi, yana chiqadi. Ko'rinish beradi. Ana, ana, ana. Ko'rmay qoldim-da bunisi, ko'rmay qoldim, ko'rmay qoldim. Yaxshi, miltiq, miltiq nimani, король. Xursand bo'lma erta. Nima qilyapti endi? Ma'no yo'q-ku, ma'no yo'q. Sekin. Avtomat oldi, avtomat oldi. Pistoletni o'ldirib ko'ramiz, a. Agar o'ldira olmay qolsak, жесткий artilleriyaga o'tamiz biz ham. Alma жесткий artilleriyani yoqmadim. Snayper olmadi, lekin snayper olmadi. Yo'q, kalash, yo'q, kalash oldi boru. Sekin, sekin, sekin. Yo'q, kalash oldi yoki nima oldi? Boshqachalaridan. Anu, lekin соска li olgan deb o'ylayapman. Соска li. Chunki har doim birga bir o'ynaganimiz ko'pincha соска oladi-da. Kalashni oladi. Yoki ko'pincha Deagle oladi, Deagle. Qani. Bo'pti. Ke, birga bir pichoqlashamiz. Qattasan? Chiq, pichoqlashamiz erkakcha. Qani, bu yoqqa ke. Birga bir. Avtomatingni yig'ishtir. Qanisan? Qirol, король, qirol nima? Otma vashi, ke pichoq, pichoq nima? Pichoq o'ynaymiz, ke birga bir. O'ynaysanmi? Men qo'yib beruvdim unga. Ha, aytdim, соска li olgan deb. Pichoq endi kelyapti, pichog'ini ko'tarib. Osiltirib kelyapti pichog'ini ko'tarib olib. Endi nima kerak bor? Ke pichoq. Pichoq. Pichoq o'ynaymiz. Eshitasanmi? Pichoqni yutib qo'yishim mumkin. Aha. Aha dedimi? Nima dedi? Yo'l, mikrofoningni yig'ishtir. Pichoqlashamiz, chiq. Pichoqlashamiz. Qattasan? Ko'chada. Otishlarga nima? Kelur. Otmayman. Men senga o'xshagan nima emasman. O'ldirib bo'lib keyin pichoqda ana pichoqni ko'tarib keladigan miltiq bilan ham birga oldin birga bir o'ynaganda kelib pichoqlashamiz deganda nima ko'tar otma vashi. Ke. Ke. Man жизнь imni ketirib bo'ldingmi, to'xta vashi. Жизнь imni ketirib tashlading-ku. Yo'q, alma, o'ynamayman san bilan. Жизнь imni ketirib bo'lib, avtomatda otib, "Ke, ke, ke" deydigan. Ke, erkakchasi. Yo'q, alsan man. Ke. Otmayotgan. O'ynamayman. Do'stlar, videoni shu yerda yakunlaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog'-omon bo'linglar. Qirol bilan o'ynagim ham kelmayapti. Korolida. Жизнь imni ketirib oladi, keyin "Ke, ke, ke" deb katani ko'tarib keladi o'zicha. Жизнь imni otib yo'q bo'ldi уже. Keyin "Ke, ke, ke, erkechasiga" deb qo'yadi yana. O'ynamayman. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog'-omon bo'ling.